Hammaga salom do'stlar. Data o'quv markazida o'qish va ish jarayonlari boshlandi. Keling, o'quvchilarimiz va o'qituvchilarimizdan yangi yildan keyingi taassurotlarini bilib olamiz. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Endi yangi yil rejalaringiz qanaqa? Yangi yil rejalar shu SM yo'nalishini bitirgandan keyin boshqa yo'nalishlarni o'rganib chiqdi. SM bitirib olganingizmi qachon? 1.5 oy bo'ldi. 1.5 oy. Birorta proyektlar yoki boshqa narsa olmadingizmi? Aldım. Aldınız ha? O'quv markaz. O'quv markaz ajoyib. Sizni tanishtiring. Atlabayev deyarmi? Qanaqa rejalar endi yangi yilga, 2023 yilga? SM sohasini yaxshi mutaxassis bo'lish, shu soha bo'yicha ishlab boshlash, proyekt olib. Ketdik, biz davom etamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Tanqir bergan Zufar. Zufarbek, xo'p. Qanaqa endi maqsadlaringiz, rejalaringiz mana shu yilga? Programmist bo'lish, Python-da. Python-da programmist. Veb-разработка и бот. Siz сразу Python-da programmist bo'lib ketaman deb o'ylaysizmi yoki? Ne. Qancha vaqt kerak bu? Где-то 2 yil bor. 2 yil kerak bo'ladi. Xo'p, juda yaxshi, ishlaringizga omad. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Qadam Mayfahimbay, 218 arxitektura. Arxitekturada nechinchi oyda o'qiyapsiz? İkinci ayını tamamladık. İkinci ayını tükettiniz. Kanaka kursu yok yaptınız mı? Ha, çay. Yaxşı. Yaxşı. Endi yangi yil rejalaringiz kanaka? Yangi yılda yangi proyektler, yangi rejalar, yangi maksatlar. Yaxşı. Bir orta proyekt üstü iş alıp bayarsın mı hazır? Ha, alıp bayarım. Kanaka proyekt? Ben onu hafta salonu çiz etmem de. Zor. İşlerinizde olmaz. Assalamu alaikum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'zingizni tanishtirib o'tsangiz. Men ismim Latipova Gulmira. Data o'quv markazida 905-chi SMM guruhida o'qib ta'lim olyapman. Juda ham ajoyib. Xo'p, o'zi asosiy kasbingiz nima? Asosiy kasbim beauty expert. Aha, juda yaxshi. Endi SMM sohasi orqali o'z ishingizni yanada rivojlantirmoqchisiz. Shu yo'nalishda, ha. O'z sohamni rivojlantirish maqsadim. Nechinchi oyda o'qiyapsiz sizlar? 3-chi oy. Allaqachon bitiruvchi to'g'ri? Aha, bitiruvchi. Qanaqa bo'ldi darslar? Sizga yoqdimi? Darslar juda ham ajoyib. Bizda уже amaliyotimiz ham o'z ichida. Undan tashqari biz hozir ikkita proyekt olib qo'yganmiz. Уже prebulga kirganmiz. Ishlaringizga omad. Endigi maqsadlaringiz qanaqa? Endigi maqsadlarim SMM yo'nalishi menga to'g'risi yoqdi, chunki bu beauty ekspertlikdan ham juda ham osonroq ekan deb o'ylab qoldim. Va hozir o'sha SMM yo'nalishini yanada chuqurroq o'rganib, yana sohamni kengaytirish, rivojlantirish maqsadim bor. Juda ham ajoyib. Endi yangi yilga rejalar qanaqa? Yangi yilga xudo xolasa shu restoran planni tuzyapman hozirda. Shuni bitirib, bitirdimaksda ham ishlab, shularni ko'rsatdim. Xo'p, ishlaringizga omad, sog' bo'ling. Keling, datada malaka oshirayotgan xodimlardan ham yangi yil fikrlarini bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Murodbek, kayfiyatlar qalay? Zo'r. Hozir nima bilan shug'ullanyapsiz? Hozir intervyu olacakmiz. Siz hozirda datada kurslarimizda o'qiyapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Kimda, qaysi kursimizda o'qiyapsiz? Men Bezatam kursunda operatorlikka asoslangan video montaj kursunda o'qib, hozir ham o'qib ketyapman, уже 3-chi oyim. 3-chi oyda уже tamomlaymiz kursni. Hozir ham dars olib, ham malaka oshiryapsiz. Qiyin emasmi? Yo'q. Qiyin emas. Sizga umuman yoqyaptimi bu? Zo'r, super. Super. Ishlaringizga omad. Rahmat. Men Murodbek Ro'zmetov. Yangi yilga maqsadlaringiz qanaqa? Rejalar qanaqa? O'zimni karyeramni boshlash niyatidaman, inshaalloh. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, ya'ni studiyalarda ishlab boshlayapman hozirda. Shu yerdan boshladim. Siz hozir bizni qaysi kursimizda o'qiysiz, to'g'rimi? Video montaj kursida. Video montaj. Aynan kimda? Bekzod. Stabilizator. Ha. Uchinchi oy boshlandi. Уже 3-chi oyni yakunlash. Yakunlash. Arafazlamiz. Juda yaxshi. Qanaqa kursizga yoqyaptimi? Ha, zo'r. Zo'r. Malaka oshirish ham bo'lyaptimi hozir? Ha, 90% amaliyot. 90% amaliyot. Ishlaringizga omad. Rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ismim Jamshid. Yangi yilga rejalaringiz qanaqa? Yangi yilga rejalarim o'zimni shaxsiy blogimni yuritib, hozir ochib shuni ustida ishlayapman. Shuni yuritish. Ha. Mana bugun Data o'quv markazidagi o'quvchilarning va ustozlarimizning yangi yildan keyingi kayfiyatlarini, fikrlarini va maqsadlarini bilib oldik. Agar siz ham bizning Data o'quv markazimizda o'qishni xohlasangiz, bu yerga kelishning yoki bizda Instagramga yozib qo'yishning o'zi kifoya. Doimo Data bilan qoling.